O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 185 prim 2 modda. Sovuq qurolni yoki sovuq qurol sifatida foydalanishi mumkin bo'lgan ashyolarni olib yurish. Sovuq qurol sifatida foydalanishi mumkin bo'lgan ashyolarni ulardan kasbiy faoliyatda, sport faoliyatida yoki xo'jalik maishiy maqsadlarda foydalanish bilan bog'liq bo'lgan hollarda, jamoat joylarida ochiq g'ilofsiz holda olib yurish, bazaviy hisoblash miqdorining 2dan 1 qismidan 1 barobarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Sovuq qurolni va sovuq qurol sifatida foydalanishi mumkin bo'lgan ashyolarni ulardan ov qilishda, kasbiy faoliyatda, sport faoliyatida yoki xo'jalik maishiy maqsadlarda foydalanish bilan bog'liq bo'lmagan hollarda jamoat joylarida olib yurish, xuddi shuningdek o'zini o'zi himoya qilish maqsadida olib yurish, huquqbuzarlik ashyolarini musodara qilib yoki musodara qilmay, bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobaridan 5 barobarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi.